To'roningdan qo'y yag'la, soat 3 bo'lyapti, nahorga oshga ulgurmaymiz. O'zi 2da uxladi-ku, dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'nba yo'q, 8 gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotir olmang, asalim. Men professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni superkala bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustriylar choyxonachi bo'lib olgan. Aytda chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y yag'la. Ha, dadasi chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Erta bilan ichib olibdi. To'la qulluq bo'lsin. Rahmat, rahmat. Amin. Avullama. Borgan joyingda toshdek qol qizim. Qo'shganing bilan qo'sha qariga. Ye, ye nima bo'ldi? Superkley qo'yib yubordim.